Mukammal chakchakni siz bilmagan barcha sirlari. Inshaalloh bu videodan so'ng siz ham albatta xuddi shunaqa chakchak tayyorlay olasiz. Chakchak og'izda xuddaki sariyog'dek erib ketish siri bu tuxum sariqlarida. Tuxum sarig'i 35-40% juda ham sifatli yog'dan tashkil topgan bo'lib, shu sababdan 5 dona tuxumga yana alohida 5 dona tuxumning sarig'ini qo'shamiz. Yarim choy qoshiqdan ko'proq razilxitel bilan ozgina tuz qo'shib aralashtirib olamiz va 600 gram unni ozginadan qo'shib borib qattiqroq xamir tayyorlab ikkiga bo'lib zuvla qilib qo'yamiz va yarim soatga tindirishga qo'yamiz. Tingan xamirni 45 sm diametrda yoyib olamiz. Bu juda ham muhim. Xamir birozgina qalinroq chiqish kerak. Xamirga pista yog' surish xato. Pista yog' chakchakni juda ham tez qotirib qo'yadi. Chakchak bir oy davomida suvi qochib qotib qolmaslik siri bu taplonka yog'larida. Taplonka yog'ini eritib, xamirni teng yarmiga 4 osh qoshiqda surib olib, xamirni ikkiga buklab olib, 5-10 daqiqa qotirib olamiz. Xamirni buklangan joyini yupqa qilib kesib tashlab, 9 cm dan 5 ta bo'lakka bo'lib olamiz va 1 cm dan plastinkalar shaklida to'g'rab olib, orqa oldi tomonini 10-15 daqiqadan quritib olamiz. Chakchakning gajak bo'lib chiqish siri aynan shu plastinkalarning yaxshi qurishida. Professional konditorlar chakchak va bo'g'irsoqlarni fritur yog'ida qovurishadi. Chunki fritur yog'i pista yog'iga nisbatan 5-6 barobar kuchliroq bo'lib, tez ko'pirib ketmasdan anchagina ko'proq mahsulotni qovurib beradi. Plastinkalarni 7-8 donadan past olovda qovuramiz. Aslida xamirni o'zi ikkiga ajralib gajak shakliga kiradi, ammo yanada chiroyliroq chiqishi uchun o'zimiz ham birozgina qarashib yuborsak bo'ladi. Keyingi videoda mukammal qiyom bilan shunaqa chiroyli chakchak terish uslubini ko'rsatib beraman. O'tkazib yormaylar.